Alaykum, qadrli obunachilar. Bozorlardan video lavhalar qilamiz. Bugun shanba, bizda bozor ekan. Ne kellasi? Nechi pul oldilar buni? 90. Mashmaqlimi? Salom. O'roz, o'roz. Yoniga to'qiydigan bo'lsam o'ldiraman. Cho'qmaydi bir-biri. Qoch, qoch ketadi. Berib tur, berib tur. Akam nimadirlar qilib beradi, qarab. Haq qilaveradi ekan akamiz xo'rozni. Hozir badam bo'lsa kerak gap. Buni oq qayzog'i bor ekan, boshimning shekilli. Ana, do'stga ketamiz. Bo'ldi. Bizda bo'lma. Opamni aytishim kerak-da. Aka, qancha qilib yubordingiz bularni? Hop, 90 dan berdik qo'y. Ha. Sizdan tanlab oladi 90. Xohlaganingiz aka. Narxlar ko'ryapsizlar, mana jo'jalar 90 ming. Ey, Baki. 85. Qancha ko'radi? Sizlar bor ekan, juda xafa. Tovuq qilma, qiziq bilmam. O'ldirib kasal qilib qo'yaverib zerikdim o'zi. Ko'ring. Bular tovuqmi? Beshdan berasiz. Buni quyon hisobiga. Bu quyonlar kimdan ekan ha? Aka, sizdan ne quyonlar? Yo'llar bizda. Sizdanmi? So'yib yegani qani, ochig'i shular sal go'shti bormikan deyapman. Ulardan ko'ra kattami yoki erkakmi ayolmi? Ayol bular. Ikkalasi ham? Ha. Quyonni Qolmaydimi? Yo'q, yo'q. Aka, quyonni semiz emasligini qayerdan bilasiz biridan, ha? Bilasiz, qo'li Men o'zimda ushlashsam sal tekizroq bo'lsa olaveraman. O'sha yerdan bilaman. O'rtoqlar bilan qo'yib Halingda ko'rdim, Nima bu yerdan? O'sha siz o'zi bilmayman. O'zi halingda ko'rdim. Kichkinada yana bor. 1,5 kilo mo'ljallayapman, chiqmaydi 1,5 kilo. Chiqadi 1,5 kilo. Yo'q, ko'tarildi, 1,5 kilo bo'lmayapmanmi? Bor deysizmi? Men Chiqadi 1,5 kilo, bemalol. 1 kilo 400, 1 kilo 600 atrofida chiqadi. 1 kilo 300 chiqib qolsa kerak deb o'zimcha nima qilyapman. Bu bola agar bolasi chiqmasa mana u ham bo'laveradi. Sizga ham keldi, bilim bo'lmaydi, bular ham har 15 kunda oshib turaverar ekan bir-biri. Bir oyda. Ha. Mana ular 80 mingdan. Nechi pul dars ekan o'shalarni? Shunaqa bu yelini ham bilinyapti onani. Buni Tug'ib bo'lgan, bolalarni sotib yuborib qo'ygan. O'z og'zidan aka, erkak qo'ygan qo'shib bering, o'zi g'irillaydi aka. Ovoz chiqaradi. Yoniga tashlab ko'raymikan? Bitta joyda konsept qilib ko'rish kerak. Homilador bo'lsa, sразу g'irillab ovoz chiqaradi. Bunaqa ham qo'l degan. O'shanga tashlang, shef. Ha, bor. Hozir yopishaman desamda eshitasiz, g'ir-g'ir ovoz chiqaradi. Qora ham semiz bo'lsa kerak, qora ham. Qora ham shunaqa-yu, mana o'tcha uzunroqmi deyapman bunga qaraganda. Oh. Ko'randira o'zingiz ham. Ikkovi ham zo'r ekan. Mana u ham yaxshi ekan. Yaxshi, va naringga qaraganda borda mana ko'ruvchi tepasida borda. Men yerdan bilasiz. Narigisi Bu semizroq. Semizroq. Bo'laveradi. Ushlab? Kecha yopishi ovoz chiqarmayapti-yu. Ovoz. Qo'shilmagan. Mana shu joyda. So'rasmi? Sen aytgan jo'jalar yetib keldi. Sразу ovoz chiqaraveradi erkaklar. O'zim boqamanda o'sha tajribalar bor. Aniq garantiyami? Endi garantiya. Aka, bu indislar nechi pul ekan? Sizlar 100 mingdan kami bor aka, kamisizda. Bitta o'roz 5 tama ekan. O'roz 5 tama ekan. Qanchadan berasiz, so'ravering. Yo'q, rahmat. O'roz chiroyli ekan. Qo'ng'iroq qor yo'q. Hali do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.